Assalomu alaykum. Salom, To'rtko'l kanali obunachilari. Bugun, xudo xolasa, haftaning bozor kuni. Bugun To'rtko'l tumani Mashin bozoridamiz. 4-may bugun, do'stlar, sananing 4 число si. Xudo xolasa, bugungi narxlarni bilib berishga harakat qilamiz. Videolarimizga layklarni bosib, kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bugungi videomizda, do'stlar, 20 dan baland, ya'ni toza yangi mashinalarni ko'rsatishga harakat qilamiz. Videolarimizni qo'llab-quvvatlab turasiz. Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirasiz. Sizlar so'ragan mashinalarni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bugungi videomizda faqat paket, ya'ni toza mashinalarni ko'rsatishga harakat qilamiz, do'stlar. Hammaga yaxshi kayfiyat. Bugungi videomizni boshladik. Har doimgidek paket mashinalardan boshlaymiz, do'stlar. Damas nechanchi yil u? Счёт справки bu nomer alınmadı. 2024, счёт справка. Hali hech narsa qo'yilmadi, a? Yok. Hech narsa qo'yilmadi. Заводской. Так, yurganda kelgan bo'lsak, 865. Shundaylar, men kelgandan keyin boshlanadi hamma narsa. To'y ham boshlaydi, boshqasi ham boshlaydi. 95 milyondan gelişip veren. Краска lari yangi. Ay. Toza, ang краска lar. Klasik taza. Toza. 100%. 95 milliondan kelishib beriladi. Varianti? Variantı kredit, nah, barter. Ha, наличие. İkilemci. Telefon nomer? Kredit bolsa. Telefon nomeri 90 703 77 75. Oldu. Cobalt. Nechanchi yil bu? Damas kredite 19 milyon bilan meselesi bitadi. 2 milyon 876 ming so'mdan. Tamam. Oyna. Aa. Oldu. Cobalt Cobalt. 2024, счёт справки bor. Nomer alınmagan. 200 kilometr yetib turibdi. Style pozitsiya, puli 155 million bo'lsa beriladi. 155 million naqd bo'lsa beriladi. Qaytib ham beriladi ondan. Sunnatini, ang? Kelishamiz. Sunnatini qaytilib oldi. 254 ming 254 kilometr yurgan. Bo'lsak, mana Mexanika. Avtomat коробка lar, do'stlar. 23 million so'm bilan o'zini ishlab beramiz. 23 million bilan mashina ketaveradi. Ha, ikkinchi nomeri bilan 27 million so'm. Общий hamma 27 million so'm ichida. Общий расход, ang? Общий расход 27 million so'm ichida oyina 4 million 450, 4 million 500 dan chiqadi agar kreditda olaman degan odam. Standart hammasi bir neda bo'ladi, ang? Ava. To'lami. Yo pasayadigan регулировка mi o'zgaradi? Shunday bo'ladi. Hammasi bir nima bo'ladi. 2025, счёт справки, yashasa yurmagan, salondan kelib turibdi, style pozitsiya bor. Puli 160 million bo'lsa beramiz. Naqd, kredit, barter, hamma narsa bor. Ozgina yetmagani bo'lsa, durpan beraveramiz 1,5 oy. Kreditga beradigan bo'lsak, bam 29 million bilan chiqadi. Hamma narsasi ichida, birinchi, ikkinchi nomeri hamma ichida. Oylik to'lami 4 million 700, 4 million 640 mingdan to'g'ri keladi. 2025. Avtomat. 88 kilometr yurib turibdi hali. Toza. Kap Так. Nima edi? Malibu 1. Malibu 1. Ha, Captiva deyman. Malibu 1. 2013 yil. Ikkinchi pozitsiya, mexanika. Mexanika. Metlani bor. Aha. Bosh balonlari bor, краска si родной 100%. Ходовой lari ishlangan. Bir qator, ang? Remont qilingan. 800 dollar. Mercedes ishlangan. Ha. Shunda dahshat. Lyukli bu. Lyukli varianti, mexanika. Yurgani 380 ming yurgan ekan. 38 ming yurgan ekan. 38 ming yurgan ekan, 380 ming ming 38 ming yurgan, 6 скоростной boradi, borlarni ko'rib turibsizlar, o'ziniz заводской от души borlar. Сиденья lar pultda boshqariladi, ya'ni knopkada yani. Chiqib tushib hamma narsa ishlanadi, do'stlar. Multimediasi hamma joyi bor. Краска toza da, ha? Краска toza. Buni necha so'm deb o'ylayman? Buni 180 milliondan kelishib beraman. 180 milliondan kelishiladi. Yetar yetmasi bo'lsa, ozroq duramiz. Hamma narsa varianti Hamma bor. varianti bundan bor. Bu Bu 2021 yil, Beston. Beston. Eng full pozitsiyasi u 70 degani. V70, ha? Ha, u 70 degani. Fullida bu. Ikkilik turbo motor. Sedan xili, ha? Sedan. 360 kamera, hamma narsasi bor. Hamma joyi bor. Ishlar ochilishi ham shunday, необычный. Yana mashina ichi, do'stlar. Hamma joyi bor. Tonirovka ruxsatnomalari hamma o'zi bor. Ruxsatnomasi yo'q, olib beramiz. Olib beramiz. Rangi ham матовый roqmi, nechka? Матовый. Матовый ekanmi? V70 degan ekan. Beston V70. Olasizlardan 4 kilo birini. Naqd, kredit, 280 million, ay? Naqd. Naqd, kredit, barter yetar yetmasa bo'lsa, davom kelishaveramiz. Yetar yetmasa hammasi kelishiladi. Краска lar toza. Краска lar toza. Naqd bo'lsa qaytib kelishib beramiz qiladi. Havo kelish. Telefon nomerini aytib bering. Telefon nomer 90 bilan 703 77 75. Har xil mashinadan bor. 93 703 75 77, 91 266 77. Mashinalar nerededir oğlum? Maşallah, Kırkız kinoteatrinin yanında, mikrokredit bank manglayında. Ama o Lenin köçede da. Ha, Lenin ko'cha. Ya Trekker. Trekker. 2023, 29 bin kilometre yürgen. Premier Plus mu? Premier Plus hava. Premier Plus. 2000 23 deydingizmi? 2023. Ha, 23 yil. Так, 29. Pol polik hamma ishlangan, 4 поколение metan, bosh balon. Buni ham ходовой lar Mercedes ishlangan. 29 ming yurgan ekan. Ya bundan farq bu ayak qo'yadigan Oo. Bosh baloni tayyorda, тонировка lar ham ishlangan. Hamma o'zi bor. Shopir kerak. 240 milliondan kelishiladi. Kredit bo'ladigan bo'lsa, 55 million so'm, hamma narsasi ichida, oylik to'lami 5 million 700 so'mdan chiqadi. Aynan 5 million 700 dan tushadi. Xolos naqd olsa bo'ladi, xolos kredit. Nexia 3 bor. Nexia 3. 2022. Buni puli 125 million so'm. Metani bor. Ikkinchi pozitsiya mexanika. Краска lari родной, o'zini yurgani 50 ming kilometr. Родной yurganda. Puli 125, kredit bo'ladigan bo'lsa, buni 19, 22 million so'm bilan ishlab beramiz. Полный hamma narsasi o'zi, ichida. Nomeri, 3600 dan chiqadi. Ariq Cobalt 2022, 135 ming yurgan. Avtomat, ay? Puli 135 million so'm, metan qo'yilgan. Metan qo'yilgan, avtomat коробка. Avtomat qo'yilgan. Краска lari toza. Краска si Krelda bor. Krelda bor, ay? Buni ham varianti bo'laveradi. Variantda bo'laveradi. Yetadi. Kredit, naqd, boshqa. Telefon nomerini ayting endi yana qaytarib. Telefon nomer 90 703 77 75, 93 703 75 77. Bo'ldi. Lenin kechada mikrokreditni manglayida turadi ekanlar mashina, do'stlar. Telefon to'g'risida. Yuring. Mashinalarni hozir bir qator paket mashinalarni ko'rdik. Ya'ni foydalanuvchi yurtdoshimiz foydalanadi mashinalardan, ko'rib olaverasiz. Чистый original narsa. Так, 2000 necha deysiz? 2024 yil. 24. 950 kilometr. 21 ming. 24 yil, mexanika. 1900 Hamma narsasi. 1900 ay yurgan. Havo. 1900 yurgan. ABS, ABS hammasi bor. Orqa eshiklar ham коробка, Mexanik коробка. Emas. Eyvallah. Ikkinchi pozitsiya. Havo. Metani bor. Metani bor. Mexanik коробка. Metani. Ko'pchilik biladi. Bo'sh balon. Mashina tayyor deb qo'yib olgan odam qisinmasin. Metan toza, oqshom qo'yildi endi. Puli necha so'm deymiz? Puli 165, kelishamiz. 165, kelishiladi. Birinchi nomeri bor. Ichida, hey? Varianti bormi uni? Bor variant, har turli variant bor. Barter, avtokredit, hammasini ketamiz. Telefon nomer? Telefon nomer 90likda 702 1908. Bo'ldi. Aloqa chiqarasiz. 2020 yil Malibu 2 turbo degani ko'pchilik biladi. Bir yarimlik motor, ang. Атмосферный ku. Так, yurgani 108 600 bo'pti. Avtomat коробка, lyuklari bor, panorama крыша, hamma o'zi bor. Multimedia, климат контроль, круиз контроль, hamma narsa bor, do'stlar. Siz so'ragan narsalardan hamma narsasi bor inshaalloh. Краска si nechik buni? Родной. Родной. 4 balon toza. 4 balon toza. Nima qo'yilgan? Benzin mi? Benzinda. Benzin. Necha so'm? 240. 240 million, kelishiladi. Naqd. Barter yo'q. Barter dersiniz yo'q, Yo'q. Naqd kerak. Undan qaytib olib beramizku. Yo'q. Telefon nomerichi? 93'lü 93 486 486 87 07. 87 07 telefon qilaverasiz. 2022 yil Spark. Toza mashinalarni ko'rsamiz, do'stlar, shuning uchun ko'rib boraverasizlar. Ko'pchilik so'ragan toza mashina, mexanika korobkani. Uchinchi pozitsiya, боковой lar пульт da bo'ladi. Optimum Plus, do'stlar. Ko'pchilik уже bilsa kerak. Чехол, полик lari bor, metan qo'yildi. Yurganicha bo'ldi? Yurgani? Yaqin. Aba. 46 700. Ava. Kilitlar ham endi kiliti. Yine. Zapaski. Ikkisi ham shunday, zapaska ham shunday. Yosh tadbirkor. Ha. Tadbirkor emas, egadan o'zlarini mashina sotib turib Cobalt olacaklar. Motordan bilishmiş. 42 mashinada ama. 42 mashina nima? Neni mashina? 4 yillik. Ha, 4 kilo mashina. Ha. Metallari, kolonkalari hammasi bor. Краска toza. Ava, 100 var. Necha so'm aytamiz? Necha so'm? 120 120 dan qaytiladi. Aytiladigan baho 120, lekin qaytib kelishib beriladi. Shitir naqd bo'lsa 110 ga bitadi, ha? Ava. 110 millionga bitadi ama. Shitir bo'lsa. Telefon nomer. 93'lük 773 55 04. Bo'ldi. Kecha kunduz ishlaydi. Ava. Telefon tarasi. Cobalt nechanchi yil ekan bu, assalomu alaykum? Cobalt 20 yili. 20 yil. 30 ming yurgan. Paketinde dedingiz buni? 30 ming? Ava. Mana mexanik korobka, do'stlar. Metan bormi? Metani bor. Metan bor. 80 metani bor. 80lik metan. Краска? Mayda chuyda. Mayda chuyda bor. Klapan nang klapan? Klapon buzilmagan, родной, ochilmagan. Paket. Ava. ABS bor. ABS hammasi bor. Birinchi bor. Necha so'm? 127 aytib turibmiz. 127 kelishiladi. Kelishiladi. Varianti? Barter bor. Naq bo'lsa yetmagan, ozroq qarashsa bo'ladi, bank etsa bo'ladi. Telefon nomer? 90dan 702 23 42, Aha. 99dan 253 23 42. Vallahi aloqa chiqarasiz. 21 yil Spark so'rasansizlar, yine Spark. Optimum Plus. Rangi GK2. Sizlar ham qizadi. Siyerli qizilda hamma o'zi bor. Konditsioner hamma o'zi bor. Oldingan spirali, боковой lar pultda boshqariladi. Короче, hamma narsa bor mashinada, do'stlar. Metan ham bor. Benzinda yurib turibdi hali. Краска? Краска родной. Zavodni краска si. Necha so'm? 100 million so'mdan kelishib beramiz. 100 milliondan kelishiladi. Yurgani necha dedik? 54 ming. 54 ming yurgan. Qaytarilmadi to'g'rimi? Yo'q, tekshirtirib Haqiqiy olamiz. o'zini yurgani. Ustasini aytib kelib ko'rsatib olaveradi. Aa, Telefon nomer? 91lik 91lik 266 06 86. Vallahi aloqa chiqarasiz. 2023 yil mexanik korobka. Zeus свет. Ova. Ishqilib коричневый свет da bir необычный rang. 11 300 yurgan mexanik korobka, metallari bor. 4 bo'sh balon bosilgan. Краска zavodniki, a? 100% hech kim Zavodniki. Toza, o'zim otimdan. Egadan. Egadan. Puli necha so'm? 145 kelishamiz. 145 dan qaytib kelishib beriladi. Sababi nima uchun qimmat deydigan odamlar bor. Avtomat korobkadan mexanik qimmat yurib turibdi hozir. Ko'pchilik bilsa kerak, bilmaganlar uchun aytib o'tdim. Metan qo'ydim, balon qo'ydim, tayyor. Varianti 24 million bilan avtokreditga minadi. Avtokredit ham minib ketadi. 24 million bilan полный. Oyina necha so'mdan to'laydi 4 keyin? milliondan sal ziyodroq. 4 million 200, 4 million 300 dan to'laydi. Ha? Telefon nomer? 91dan 384 70 70. Bo'ldi, aloqa chiqaverasiz. 2023 yil Damas so'ragansizlar, aynan 4,5 ming yurgan hali yangi, do'stlar. Liniyaga chiqib успеть etmagan hali mashina. Сиденье lari hamma o'zi bilan turibdi. Lyunim 10 balon qo'yilib turibdi. Lyunim bor, 10 balon bor, hamma o'zi bor. Metan ham bor. Metan ham bor. Краска ne? Ye, tekshirib olaversin, top toza. Zavodni краска si. Ha. Puli necha so'm buni? 95 deb turibmiz. 95 milliondan qaytib kelishib beriladi. Varianti Varianti shu, naqd pul. Naqd bo'ladi, ha? Telefon nomeri? Yetar yetmasini duramiz bitta. 77lik 058 07 78. Endi mashina? Bu 50 qala. 50 qala mashina, telefon qilaverasiz. 2022 yil, do'stlar, avtomat korobka Gentra so'ragansizlar, yana Gentra. Qop qora. Ochib bering. Ha. Yopishib qolibdi rezinkasi. Yani avtomat korobka full pozitsiyasi hamma o'zi bor, do'stlar. Metan qo'yildimi? Metan bor. Poliklar evakor poliklar tashlangan. Ish haydalgan mashinami deyman, bu. Necha yurdi hali? 44,5, 44,5. Kraska tozami? Toza. Zavod kraska. Necha so'm aytamiz? 175 milliondan kelishiladi. Varianti avtokredit barter bo'ladi, Bo'ladi ana. Telefon nomerichi? 99 577 577 577 04 80. Telefon qilasiz, bemalol savdolashib olaverasiz. Nexus so'ragansizlar, 2020 yil yana sizlar izlagan mashina topdik do'stlar. Mexanik korobka, sakadiskalar bosilgan. Так, yurganicha bo'ldi buni? 190 ming yurgan, chexol, polik, hamma narsa bor, lilyonlari hamma o'zi bor, metan tayyor. Balon ham qimmat. Masofa ham balon. Masofa, ha? Prosfero. Ha, prosfero masofa. Sakadiska. Sakadiskalar bosilgan, avtomat korobkani diskalari. Lekin mexanika do'stlar. Kraski? Родной 100%. Родной. Ko'rsatib, ustasına ko'rsatib olaveradi. Puli necha so'm? 106 mi? 106 million kelishiladi. Havo. Varianti Variant hammasi bor. hammasidan bo'ladi. Barter, kredit, yetmaganına qarashuv. Telefon nomer 99 041 93 43. bo'ldi, aloqa chiqaverasiz. 2024 yil Damas. Yurganicha bo'ldi? 11 ming. 11 ming kilometr yurib turibdi hali. Yurgan poli, chexol, hamma narsa to'shalgan do'stlar, tayyor. Metan ham bor. Metan, balon. Shumki hamma narsa bir shopir kam. Mana, puli bilan. Hali liniya chiqib uspit etmagan do'stlar mashina. Qalpoqlar ham hamma o'zi turibdi do'stlar. Hammaga nasib etsin shunday mashinalar do'stlar, bir-bir layklar bosib, ibarib qo'yasizlar, Damas izlab yurgan yurtdoshlarimiz. Bahosini necha so'm endi mana? Bahosini ayting. Bahosi 100 million. 100 millionmi? Kelishiladi, ha? Varianti bo'ladimi? Telefon olaversin. Ustunda bo'ladi, ha, kelish. Telefon nomer 99 955 77 55. Oldu, aloqa chiqarasiz. Yurtdoshlar, shunday videolarimiz eklimiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha videolarimiz yoqqan bo'lsa, bir-bir layklarni bosinglar, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Sizlar so'ragan mashinalarni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bugungi videomiz 20 dan baland, ya'ni yili tozaroq mashinalar bo'ldi. Keyingi videolarda sizlar so'ragan mashinalarni ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Shunga qarab kommentariya yozaverasiz bo'lsa. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi videolarda ko'rishguncha.